Boja? Что-то bobochani yangi domotiga simpatiyasi kuchliroqmi deyman, a? Sezdim. Boblayman. Boblaysizmi? Ha, ko'zim. Labay domod. Domod? Ha! Labay dadajon. Evet. Dadajon siz men dada dadajonni bojam dadajon deyapsiz. Kartada yutqizdim, bir hafta dadajon deyishim kerak. Ko'zim, chop uyga kir, yangi domodga gapimiz bor bizani. Boja, просто noto'g'ri odamga paxta qo'yapsiz. Shuni ayda shuni управление bo'ldi bizaga. Ha, faqat bizaga shundan shu qo'shilolmaysiz. Biza boja deb tan olishimiz kerak. Bojalar kodeksiga asosan imtihonlardan o'tishingiz kerak. Rahmat. O'taman, o'taman, o'taman. Boja Сразу mi? сразу. Ya marhamat. Birinchi shart. Ichish. Boja, Oh, sollik. ollik. Men ichmayman. Yeah. Toshboja, Oh, kodeksni o'ling onasini yemsin. bojalar kodeksi. Birinchi qoida. Bojang quydimi, qaytarma. Qaytarma. Qaytardingmi, значит quyli qaytarmagansan. Qaytardingmi, значит quyli qaytarmagansan. E, kimdir qaytar yozibdi-ku. Boja, siz aytib turdingiz, men yozdim. Qaytargan paytim aytganman deyman-da. Oling, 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 oling. Yana boja kuytara olmaygan-ku. Nima qilyapsiz? Mana o'lib qoldi-ku bu. E, Boja zakonlimisiz? Ha, men bojalar safiga o'tdimmi yo'qmi? Yana bir dona shart qoldi. Xullas, ikkinchi shart. Qaynotani teldirib bir shapaloq qoqish kerak. Yeras shunaqa. Qaynota siyda urib bermaydi kishi. Ye boja, bu uyda urf odati, an'anasi shunaqa. Kiyov qaynotasini urish kerak. Qanchalik qattiq ursangiz, shunchalik hurmati baland degani qaynotani. Rahmat sizga, siz urgan-ku, ayting shularni. Men lo'm bilan urdim. Turishga harakat qilgan paytda lokit bilan shunday soldim. Mana man kiyov bo'lib kelgan paytim qaynotamizni Xudoramat otasi tirik edi. Qo'shib o'shani ham urganman. Через грудь suqqansan. Solli bay, oy sam. Agar hurmatga bo'layotgan bo'lsa, mayli uraman. Ha, ha, ham bojalar safiga ham qo'shiladi. Shunday. Zo'r, qiyraroq kishi. Ko'zim. Oshxonaga ekan. Tamam, ko'paraman. Day boja. Давай. Haromsiz Boja qolishmaysiz. Dadajon, oilaviy urf-odatlarimizga binoan sizni hurmat qilishimni bildirishim kerak. Sovg'a beradim nima-ku. Domodjon bemalol. Endi qolgan domodlaringiznikidan uncha katta hurmat qilmasam ham, lekin o'ziga yarasha hurmat qilaman. Yo'q, Ii, domodjon, domodjon. iylamang, iylamang, hurmat qilaman-da dadajon. Bala. Istam! Labay azla. Ota haqida zakonimizni aytgan endi. Jon dadam, mehribon dadam. So'zlarida mehri bor dadam, kamtargina xokisor odam.